bir xat var. Ko'p o'yladim bunu o'qisammi, o'qimasammi. Bunaqa xatlar ko'p-ku, lekin nimagadir shu xatni o'qib bir narsa aytgim keldi. Xatni o'qiyman, keyin xat bilan bog'liq bir ikki og'iz. Xat deb yozyaptilar Bahodirdan. Assalomu alaykum. İltimos oxirigacha o'qing deyaptilar. Sizga bir savol bilan murojaat qilmoqdaman. Bu savol mı yoki meni holatimdagi vaziyat mı bilmadim. Yaqindan boshlab men uning borligiga ishonmay qo'ydim. So'radim, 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 bermadi. Undan ko'p so'ramadim. Harakatimga yarasha bersa bo'ldi, lekin bo'lmadi. Eng qizig'i uni eslamaganga, undan so'ramagan insonlarga bu yetarlicha bor. Shunda menda savol paydo bo'ldi. Nimagadir ega bo'lish uchun uni eslash shartmikin? Bu savol meni qiynamoqda. So'raganim boylik. Bermagan yaratgan. Natijada unga ishonchim pasaydi. Oxir-oqibat so'ramay qo'ydim va uni borligini inkor eta boshladim. Endi xotirjamman. Oldin nimagadir umid qilib, bir kun yaxshi bo'lishini kutardim. Hozir esa bu yo'q. Hozir uni berishiga emas, boylik topishdagi harakatlarim tizimini yanada yaxshilash kerak degan tushunchadaman. Men hozir usiz va e'tiqodsizman. Siz menga boylik orqasida ekansiz, uni hech qachon tanimaysiz dersiz. Balkim siz haqdirsiz, lekin u berganini men bilmadim. Atrofga qarasam, jamiki moliya egalari u bergani uchun emas, o'zlarining to'g'ri harakati orqali barchasiga erishgandek. Bu holatdan xulosa qilsam, bu dunyoni moliya ishlari yaratganini emas, insonlarning o'z qo'llarida ekanligini angladim va shu tarzda menda hozirgi savol va holat yuzaga keldi. Garchi meni bilmasangiz ham, chiqishlaringizni birida anonim tarzda balki meni hozirgi vaziyatimga izoh berarsiz. Sizga hozir e'tiqodsizman dedim, lekin sizga boshida salom berdim. Bu meni hali ham e'tiqodim borligidan emas, balki sizni e'tiqodingizga nisbatan hurmatimdandir. Deb endi maktub tugadi shu yerda. Maktubdan tushunarli bo'lyaptiki, men hech bir maktubga izoh bermoqchi emasman, ya'ni bir inson o'zini holatini nima qildi? To'g'ri qilyapsiz, noto'g'ri qilyapsiz deganim nimam yo'q. Ya'ni haddim demas. Lekin ikkita voqeani aytib beraman. Bir odam masjidga kelgan odamlarni kuzatib o'tirar ekanda, shuni yaxshi ko'rar ekan. Endi ko'p vaqti masjidda o'tsa kerak. Bir kuni bir odam kelibdi masjidga. Usti boshi o'rnida. Toza ozoda bir odam kelib, masjidga kelib, namozni o'qib, qo'lini ochib duo qildi. Yo Rabbi, menga pul ber. Yo Rabbi, menga pul bermasang bo'lmaydi. Sen menga pul bersin kerak. Deb duo qildi. Tinimsiz duo qilar ekan, telefoni jiringlab qoldi. Telefondagi gaplashishidan ma'lum bo'ldiki, qayerdandir unga kimdir qarzini bermoqchi bo'ldi. Uni holatidan. Ha, o'g'limga pulni o'g'limga do'konga olib borib bering. Do'konimiz ochiq turibdi deb telefonni o'chirib, yana qo'lini duoga ochib, yo Rabbi, menga pul ber. Menga pul kerak. Pul bermasang bo'lmaydi. Juda ehtiyojim bor, pul ber, dermiş. Yana telefoni bo'pti, yana telefoni jiringlabdi. Yana qanaqadir qayerdandir pul keldi. Yana do'konga yubordi, pul bermoqchi bo'lgan odamni va shu tarzda pul so'raydi va shu lahzani o'zida yoq, shu paytni o'zida bir shaklda uni u pulga erishgani ma'lum bo'ladi o'sha yerda.
Bu adam endi mashqqa kelgan ketganini kuzatadi. Bu voqea esida qoldi. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin, balki ko'proq vaqt o'tgandir, boshqa bir odam keladi masjidga, biroz yupun va u ham duo qilishni boshlaydi. Ya Rabbi dedi. Bütün umur bu dünyaya tegishli senden hiç narsa soramadım. Fakat seni razı qilish uchun ibodatingni qildim, ishimni qildim, rizqimni halol topdim, yedim. Lekin biror marta bu dünyaya tegishli bo'lgan narsa soramadım senden. Mol, mulk, boshqa narsalar soramadım. Lekin bugün meni ozgina shu moliyaviy ahvolim nima bo'lib qoldi? Men senden uzr sorayman. Bu dünyaya tegishli narsa sorayotganim uchun. Lekin juda ham majburman. Allohim o'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Bandalaringni oldiga boshimni egdirmagin, o'zing bergin menga. Deb duo qildi. Lekin aytayaptiki, u duo qildi chin dildan, ko'zlarida yosh bilan, lekin uni telefoni jiringlamadi. Bu ikkita voqeaga guvoh bo'lgan odam endi ilmliroq bir odamdan so'rabdi-da. Shunday voqea bo'ldi. Bittasi pul so'radi, pul so'radi. Onida o'sha lahzaning o'zida duosi qabul bo'ldi. Ikkinchisi yolvorib so'radi. Lekin duosi qabul bo'lmadi. Ya'ni u voqea sodir bo'lmadi. O'shanda olim odam aytgan ekanki, birinchisini Alloh bilan o'zi hech ishi yo'q. Lekin ehtiyoji tug'ilib qolsa, bir qiyin ahvolga tushib qolsa, darrov keladi-da nima qiladi? Duo qilib ehtiyojini so'raydi. Alloh ham uni uncha xushlamaydi. Qarshisida ko'p o'tirishni ham istamaydi. Ovozini ham ko'p eshitishni istamaydi. Shuning uchun istaganini tezroq berib, tezroq bundan qutiladi. İkincisi shu darajada samimiyki, shu darajada xushu bilan qiladiki bu ishlarni hammasini butun vujudi bilan Alloh azza va jalla uni ko'proq qarshisida o'tirishini istaydi. Yaxshi ko'rganida. Endi u duoni qabul bo'lish bo'lmasak kesak. Agar u banda bu dünyaga tegishli narsani sorarken, o'sha duosi uchun banda nazida ijobat bo'lmagan duosi uchun unga jannatda nimalar berilganini bilsaydi, nimalar tayyorlab qo'yilganini bilsaydi, mahzun bo'lmasdi degan ekan. Bu birinchi voqea. Endi asosiysiga o'tamiz, ikkinchi voqeaga. Rivoyat qilishadi, kunlardan bir kuni Iso alayhissalom bilan iblis shayton suhbat qilib qoldi. Iblis aytibdiki, ey Iso, shu tepalikdan tasha. Ajaling yetgan bo'lsa o'lasan, ajaling yetmagan bo'lsa o'lmaysan. Senden nima ketdi? Her narsani taqdirga yo'yasan, her narsani bilaman deysan. Hamma narsa Allohdan deysan. Tasha shu tepalikdan. E'tiqoding rost bo'lsa, ajaling yetgan bo'lsa o'lasan, yetmagan bo'lsa o'lmaysan. Deganda Iso alayhissalom aytgan ekanlarki, ey iblis, men bu dunyoga imtihon qilingani kelganman. Imtihon qilgani kelgan emasman. Biz Allohni bor yo'qligini uni imtihon qilib iymon keltirmaymiz. Bir so'z bilan aytganda biz kimmiz? Men bunday qilib ko'rdim. Javob bo'lmadi, demak yo'q. Siz Allohni bor yo'qligini tekshirganimi kelgansiz bu dunyoga? Hammamiz o'zimizga beramiz bu savolni. Bizni haddimizni chegarasi shunaqa kengayib ketdimi? Biz bu narsalarni muhokama qiladigan darajadami holga chiqdikmas, tushdik.
Yani biz bu yerge imtihan kılınken kegenimiz. İmtihan kılınkenimiz. Oşa dualarımız kabul buladı mı? Bu meydı mı? Arzimiz mi? Arzmayımız mı? Kadamımız kayırdı, doğru cöyde mi, not doğru cöyde mi? Şan için dostumuz ge, benim fikrimce ular menge yazgan mektup ge, ben şu ikide hikaye bilen cevap verişke hareket kıldım. Ve özümden hiçbir, özümde noktayı nazarımda koşmazdık getiriştim. Çünkü onge, ben özümde noktayı nazarımda yetişke, ben hatım sormaydım. Bu mavzuda. Ustozlar bor, katta-katta olimlar bor. Bu masalani ilmiy nuqtalarini aniq-aniq bilib, o'rtaga olib kelib javob qiladiganlar bor. Lekin meni u darajada nimam bo'lmagani uchun, ya'ni o'zimni unaqa deb o'ylamaganim uchun, men o'zim tushunganimcha shu ikkita hikoyani aytib berishni o'zimga lozim deb bildim.